Qudrinsayevna! Qudrinsayevna, bu tug'adi hozir, boshi chiqib turibdi. Молодец, молодец. Oy, ana. Mana oldin hech kim kelmadimi? Voy, chok tushibdi-de. Mayli, hech narsa qilmaydi, chok tushadi endi. Man seni tug'dirdim, tushundingmi? Tug'diyeva. Tug'diyeva, короче, tug'ibsan, yaxshi. Man полный tepangda turdim. Sen endi baqir chaqirdi, mani ko'rmading, bilmading-de. Assalomu alaykum, mamasha, yaxshimisiz? Man полный tepangizda turgan медсестра bo'laman. Rahmat aytishingiz shart emas. Санитарка miz ham ko'rdilar mani. Baqir chaqir qilasan, mana tug'ibsan-ku. Och, och oyog'ingni. Aytdim-u sanga. Hech kim qaramadi dedim, ничего, man bor edim-ku, mayli. Otasi sizmisiz, папаша, tabriklaymiz. Bolajonimiz 3 kilo 100 tug'ilgan, все нормально, здоровенький. Полный man o'zim tepasida turib, qarab turdim. Даже дежур im tugasa ham mana shu xotiningiz tug'dirib ketdim. Mayli, sog' bo'lasiz, charchamaysiz, ha, mayli. O'sha bizada пленочка yetmadi. И плюс salfetka, anaqa suyuq sovun, iloji bo'lsa oyijonlariga katta pampersdan olib kelib berasiz. Хорошо? Yo'q, paketlardan chiqmadi. Yo'q, chiqmadi. Что ж, rahmat, sog' bo'lasiz. Assalomu alaykum, папаша, sizmisiz? Man pediatrlari bo'laman. Bola yaxshi, sog'lom. Aytganingizni bersangiz, дальше полный o'zim turdim. Xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Yaxshi, ona ham, bola ham sog'lom. Ozgincha ichki tashqi chok tushdi. 8 ta, 8 tadan 16 ta. Ну ничего, mayli, qo'l haqqi bir 2 million bersangiz bo'ladi. Kimga berdingiz? Не, ular boshqa, man boshqa, да. Kutib turaman, mayli, maydalab kelavering.